Assalomu alaykum. Mana keldik Moshin bozorga. Boshlaymiz, qani, ketdik. Moshin bozor to'la Moshinga mana. Lekin egalari yetib kelgan yo'q hali hammasi. Mana radnoy bir qo'l aydalgan Nexia bir bor ekan, yili 2006-yil. Sonus motor, kondisioner, gidravlika, metan hammasi joyida. Mana anaqlari ham butun turibdi. Bir qo'l aydalgan mashina ekan. Kraskasiga ham javob, petto ham kraska ham qilinmagan. O'qituvchining mashinasi ekan. Mana 60 million deyilyapti. Yana savdolashasizlar, mana balonni. Holati o'rtacha. Artrezo degan balon qo'yilgan ekan. Metani bor, temir balon, zapaskasi. Ularni ko'ramiz mana. Radnoy turibdi mashin, bir qo'l avaylab haydalgan ekan. 60 million faqat naqdga sotilar ekan bu pul mashin. Super salon. Mana orqalarini ham ko'ringlar. Chiqoli ham, chiqol taqilgan ekan. Xo'p, salon kirib ko'ramiz. Magnitofon qo'yilgan. Bo'lgan joyi radnoy hammasi. 174 000 km yurgan probega. O'zi yurmabdi-da uncha. 60 million naqd bo'lsa mana. Naq pulga sotiladi, yana savdolashasizlar, kelishib ham beradi. Telefon nomerini ayting, tog'a. Telefon nomerini. 90lik. 523. 523. 28.06. 28.06. Nexia 2 sotilar ekan, yili 2010-yil, 1.6 motor, gidravlikasi bor, kondisioneri yo'q ekan. Metan o'rnatilgan. Mana bu yoqlarini ham ko'ringlar. Butun turibdi. Bu taraf ham xuddi shunday. Mana suyagi ham butun. Aylantirib ko'radigan bo'lsak, strashni udar bo'lmagan ekan, 50 million so'm aytilyapti. Lekin kraskalari bor. So mana bu yog'i oldi boshqacha rang bo'lgan ekan, oqqa bo'yilgan. Keyin mana eshik trilo kraska bo'lgan. Balonlarni ko'ramiz, balonni ham holati o'rtacha. Charm balon qo'yilgan. Salon ko'radigan bo'lsa, super salon. Chiqol taqilgan, ana orqalari ham. Xo'p, nima bor yana bu yerda? Radnoy qolgan joylari. Probegini ko'ramiz. Probegi 154 000 km yozilgan. Akis. Probeg o'zingizniki aka? Variantga yo'q, faqat naqd sotiladi, lekin ajdani bor. Yozilsalaring bo'ladi. Xo'p, 44 ga berilmagan, shunga qarab savdo qilaverasizlar. Telefon nomeringizni ayting aka. 97lik 810 87 25. Bo'ldi. Nexia 2 bor, yili 2013-yil, 1.6 motor, gidravlikasi bor, kondisioner yo'q. Metan o'rnatilgan, suyagi ham butun turibdi, berlari ham ko'rishlaring mumkin. Lekin kichkina petnolari bor mashinada. Balon holati yaxshi. Ko'radigan bo'lsak, 52 deyilyapti. 45 millionga naqdga berilmagan. Shunga qarab savdolashasizlar. Garantiya gavdasi bo'ladi. Orqa. Xo'p, mana bu yer ko'cha qilingan, salon prostoy, chiqol taqilgan, har doim bor. Ko'radigan bo'lsak, mana bu taraflari ham. Lasetti bar qo'yilgan, Nexia 2 ning audio sistemasi qo'yilgan. O'zi Nexia 2-ku bu. Probegi necha? 300 ming yurgan. Bu mashina olib sotardik emas, haydab yurgan egasiniki. Shunga qarab savdolashib gaplashaverasizlar. Mashin butun mashin. Telefon nomerini ayting. 90lik 522 2514. 2514.
Nexia bir bor yili 99 yil 42 million so'm deyilyapti. Sonli motor, gidravlika bor, konditsioner yo'q. Necha nechtalik? 80 talik. 80 talik. Suyagi butun. Oshinda 15% kraska bor ekan, endi tetnovetnolar kichkina. Oshinda balon o'rtacha holati. 42 million so'm savdolashsa kelishtirib beradi, lekin naqd ekan. Ajdani bo'lishi mumkin. Lekin yana savdolashsa kelishtirib beradi. 42 aytilishi bu. Hali savdo bo'lmagan. Super salon. Xol qilingan. Bar qo'yilgan. Mashinada magnitofonlar endi o'zini kiyinuvchi. Xo'p. 209 000 km probeg. Probeg o'zini kimi? Gördük ama joyunu en uca. Telefon nömeri aydın. 99'lik 753 54 68. İşte son strambiliyor Karayız. Nexia 2 bor. Yıl 2015 yıl 1.6 motor süper kondisioner. Hidravlikaları bor. Görmüş sisteması. Ama joy yangi turibdi maşın. Benzin de yürüptü. Propan var mı? Ha. Propani bor, balonlari holati yaxshi. Mashin diogimga holati ideal ama benzin deb o'ylabdi. Orqa kapot ko'rmagani uchun mana bu yerda propani bor ekan, zapaskan joyida. Mana bu yerlarni ham ko'ringlar, mana. Suv to'plangani uchun zang bo'pti. 96 000 km yurgan mashin. Salon super. Mana chiqol qilingan. Xo'p, qarang. Mana bu yerda turgan joyiga mashin kelib qirib o'tgani uchun kraska qilingan ekan. Qolgan joyi javob deyilyapti. Xo'p. Mashinni ko'radigan bo'lsak, mana burchak qo'yilgan. Audio sistema o'ziniki, rul almashtirilgan mana. 96740 km probeg yurgan. Video registratori bor, Magicar pulti bor. Ko'rsatdim aka. Xo'p, propani ham bor ekan. Mashin shu holati 72 faqat naqdga sotiladi. Variant naqa narsalar yo'q. Telefon qilaverasizlar. Telefon nomeringizni aytingiz. 99'lik 507 1050. Nexia bir bor ekan, bir qon haydalgan tayoqday turibdi. Yili 2008 yil eng oxirgi chiqqanlaridan. Soni strambler, super konditsioner ekan. Konditsioner gidravlikalari bor. Metan nechtalik? 100 talik. 100 talik metani bor. Mana bu yoqlari ham butun, suyagi ham butun. Bunda ko'radigan bo'lsak, bars balon qo'yilgan yangi. Xo'p. Mana bu yerda sallab oydan boshlash kerak. Olgandan keyin kichkina petnolari bor ekan mashinada, udar yo'q. Ustidan olib kelib gaplashasizlar. 45 million naqdga so'ragan, berilmagan 55 million deyilyapti. 53 million variantga qilingan. Variantga agar siz gaplashsa bo'ladi, 53 ga variantga bo'lgani pul bo'lmay qolgan ularga. Shunga qarab gaplashasizlar. Salon super. Mana chiqol o'ziniki. Lasetti bar qo'yilgan, audio sistemalar charchab qolgan. 496 000 km probeg yurgan mashin. Xo'p. Mana shunaqa ko'rinishda. Lekin mashin butun, eng asosiysi butunda. Suyagi butun mashin. Qolgan mayda sudan aytmasa, zo'r mashin, gavlasi bo'ladi. 45 ga bermagan narxiga. Aka bermagan narxiga berasizmi? Narx so'rasa. Narx tanasa 45 ga. Ke, ha bo'ldi. Narx bo'lsa kelishtirib beradi. Aka, telefon nomeringizni ayting. 99'lik 607 12 91. Nexia 2 bor ekan. Zo'r turibdi holati, zo'r. 2009 yil, soni strambler, gidravlikasi bor. Konditsioner yo'q. 80 talik metani bor ekan. Mana bu yerlari butun
Hop 52 ga berilmagan. Uydan savdo bo'lgan berilmagan. Balon holati yaxshi. Ajdaniyasi bor. Telefon qilsalaring, agar variantni ham javlashsa bo'ladi. Olishaverasizlar. Bitta petnosi bor ekan eshigida, u taraf eshigida arava qirib o'tgani uchun salgina nima qilingan? Ishig'ida. Qolgan joyi butun kraskalari. Salonni ko'radigan bo'lsak, salon super. Hol o'ziniki, parda qo'yilgan. Xo'sh. Mashinaning saloni. Radnoy turibdi, 229 000 km probeg yurgan. Qolgan ortiqcha narsasi yo'q. Suyagi butun toza mashina ekan. Eksport variant. Mana. Eksport variant shunga qarab gaplashilaveradi. Xo'p, telefon nomeringizni ayting aka. 97lik 847 7747. 7745 ha? Nexia 3 bor. 2-chi pozitsiya. Xo'p, yangi mashin 2020 yili. Kraska petni unaqa narsalarga hali ulgurmagan mashin. 3000 km probeg yurgan. Mana salon super. Hamma joyi radnoy turibdi. Hali shunaqa qo'yishga ham ulgurishmagan. 3000 km yuribdi. Egasini dokumentlari ham hech qanaqa problem bo'lmaydi. O'qituvchining mashinasi. 4 ta yaxshi balon qo'yilgan ekan. 88 million so'm deyilyapti. Ajdaniya. Naqa narsalar bor. Variant, barterlarim bilan poliklari ham yaxshi qimmat polik qilingan. Nexia 1, Nexia 2 lar bo'lsa barter bor. Kutishi bo'lsa ham iloji bor ajdaniya. Variantlar hamma narsani gaplashaverasizlar mana zapaska hali tushmagan. Aytilishi 88 yaqin gaplashasizlar. Xo'p, tayyor yangi mashin. Yil 2020. Telefon nomerini ayting aka. 97lik 841 842 42